Do'konimizda bor klonlar assortimentini bitta videoda sizlarga ko'rsatib o'tib ketmoqchimiz. Qaranglar, hammasi 585 probada bo'ladi. Брендовый si ham bor ichida, oddiylari ham bor. Har kunlik taqishlarga har xildan olib kelib qo'yganmiz. Mana bular hoji onalar taqadigan, qudalar taqadigan yaxshi katta klonlarimizdan ham bor. Bularga mos цепочка lardan ham bor. Xudo xohlasa, kelsanglar, bemalol bizani do'konimizda ishinglarni bitirib ketsanglar bo'ladi. Har kunligi taqishlarga kelinlarga mana shunaqa kichkina har kunlik taqishlarga kelinlarga mana shunaqa kichkinagina klonlarimizdan ham bor. Xudo xohlasa, kelsanglar, manimcha, har bir did egasi o'ziga mosini tanlab olib ketsa bo'ladi. Mana bunaqa Dior yangicha chiqayotgan dumaloq klonlardan olib kelib qo'yganmiz. Van Cleef o'zini alohida klonlari bor, ko'rayotganinglardek. Chanel, mana bunaqa daraxtlilar hozir juda ham moda bo'lgan. Toshsiz variantlar bular, qaranglar, chetida дорика lar qilib ishlangan. Juda ham chiroyli, yaxshi variantlar. Xudo xohlasa, ishinglarni bitirib ketsanglar bo'ladi. Mana bunaqa под brilliant narsalar ham bor ekan, ko'ryapsizlarmi? Xudo xohlasa, buni o'ziga zire komplektlaridan ham bor. Ziynat do'konida hammanglarni kutib qolamiz. Mana shunaqa noodatiy yaxshi klonlar kerak bo'lsa, assortimentlari bor. Imkon qadar hammasini Telegram kanaliga joylab qo'yishga harakat qilamiz. Kerak bo'lsa, yoqqan bo'lsa, kelaveringlar, kutib qolamiz.